Xalqaro valyuta jamg'armasi Ukrainadagi urush tufayli Markaziy Osiyoda kambag'allar soni 1 millionga ko'payishini taxmin qildi. Kambag'allarga eng jiddiy ta'sir ko'rsatgan pandemiya tufayli bandlikning beqarorlashishi va daromadlar yo'qotilishiga qo'shimcha ravishda Rossiyaning Ukrainadagi urushi va yashash narxining inqirozi Kavkaz hamda Markaziy Osiyoda qashshoqlikni qisqartirish jarayonini sekinlashtirishi mumkin. Bu haqda Xalqaro valyuta jamg'armasining tahliliy hisobotida aytiladi. Biz dastlab Rossiyaning Ukrainadagi urushi Kavkaz va Markaziy Osiyo mamlakatlariga salbiy ta'sir ko'rsatishini kutgan edik. Biroq bizning so'nggi mintaqaviy iqtisodiyot rivoji istiqbollari nashrimizda qayd etilgandek, hozirgacha qayd etilgan kutilmagan ijobiy yon ta'sirlarga qaramay, Ukrainadagi urush inflyatsiya va pulga ta'sir qilish orqali mintaqa bo'ylab qashshoqlik darajasining taxminan 1% ga oshishiga olib kelishi mumkin. Demak, yaqin yillarda mintaqada yana 1 millionga yaqin aholi kambag'allar safiga qo'shilishi mumkin. Eng qashshoq mamlakatlardagi eng qashshoq odamlar urush bilan bog'liq eng og'ir sinovlarga duch kelishadi, deyiladi hujjatda. Aytilishicha, urushdan oldin ham mintaqada inflyatsiya oshib borayotgan edi. Biroq urushning jahon oziq-ovqat va energiya narxlariga ta'sirini hisobga olgan holda inflyatsiya prognozi yomonlashdi. Garchi oziq-ovqat narxi hozirda urushdan oldingi darajadan past bo'lsa-da, u hali ham 2021-yilgi o'rtacha qiymatdan ancha yuqori. Oziq-ovqat narxlarining yuqoriligi ayniqsa Ozarbayjon, Qirg'iziston va Tojikistonda kam jamg'armalarga ega bo'lgan va daromadlarning katta qismini 60-70% ni oziq-ovqatga sarflaydigan kam ta'minlangan oilalarga ta'sir qiladi. Armaniston, Gruziya, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistonda pul o'tkazmalari yalpi ichki mahsulotning 10-30% ni tashkil qiladi. Bu mamlakatlarning aksariyati, xususan Qirg'iziston va Tojikiston uchun pul o'tkazmalarining eng muhim manbai Rossiya. Tajriba shuni ko'rsatadiki, Rossiyadan pul o'tkazmalari yalpi ichki mahsuloti bilan chambarchas bog'liq. Yalpi ichki mahsulot qanchalik yuqori bo'lsa, pul o'tkazmalari darajasi ham shunchalik katta bo'ladi. Biroq Rossiyaga qarshi sanksiyalarning davom etishi uning ishlab chiqarish qobiliyatiga putur yetkazishi mumkin. Natijada migratsiya shakllari uzoq muddatli o'zgarishlarga olib keladi va Rossiyadan pul o'tkazmalari kamayadi. Rossiya yalpi ichki mahsulotining rejalashtirilgan pasayishi hisobga olinsa, bu sezilarli bo'lishi mumkin va ko'plab oilalar uchun daromad manbai bo'lib xizmat qiladigan omillarga chuqur ta'sir qiladi. 2023-yilga borib, oziq-ovqat narxlarining yuqori inflyatsiyasi mintaqaning aksariyat mamlakatlarida qashshoqlik darajasini o'rtacha 0.7 foiz punktga oshirishi kutilyapti. Qashshoqlik darajasi allaqachon yuqori bo'lgan kambag'al mamlakatlarda ta'sir ancha yuqori bo'ladi. Qirg'iziston va Tojikiston eng ko'p xavf ostida. Tojikistonda pul o'tkazmalarining keskin kamayishi qashshoqlikning 1.4 foiz punktgacha ortishiga olib kelishi mumkin. Xalqaro valyuta jamg'armasi ekspertlarining ta'kidlashicha, siyosatchilar ijtimoiy himoya tizimlarining qamrovi, yetarliligi, maqsadliligi va samaradorligini oshirish uchun katta sarmoyalar kiritish orqali urushning aholining zaif qatlamlariga potensial ta'sirini yumshatishga ustuvor ahamiyat berishlari kerak. Pul o'tkazmalari doimiy ravishda pasaygan taqdirda qo'shimcha maqsadli yordam talab qilinishi mumkin. Hukumatlar qashshoqlikning kuchayishiga yo'l qo'ymasligi kerak. Ukraina va Rossiyadagi urush so'nggi 20 yil ichida erishilgan yutuqlarga soya solmasligi, mashaqqatli yutuqlar bekor bo'lishining oldini olish uchun zudlik bilan harakat qilishi lozim, deyiladi xulosada.